Ertalab tur, ko'zni och, nonushta yo'q, ishga qoch. Hayot qiyin, tushunish kerak axir. Hayot ba'zan shirin, ba'zan taxir. Ertalab tur, ko'zni och, nonushta yo'q, ishga qoch. Hayot qiyin, tushunish kerak axir. Hayot ba'zan shirin, ba'zan taxir. Sevgi, nafrat yonma-yon turar ba'zan. She'r yozayapman chin dildan, bu maza. Nafratlarimni berkitib qilaman hazil. Bu hayot tushunarsiz, mavhum bir manzil. Nafratlar oshib borar soniya sari. Hozircha pastroqdaman, o'rganaman barin. Ko'plar aytishar, seni fikrlaring qari. Shu uchun o'zligimni yo'qotmadim hali. Baribir borasan, baribir yetasan, agar bo'lsa senda to'g'ri niyat. Erinasan, tolasan, yo'lda sen qolasan. Motivatsiya bu muhim ahamiyat. Katta ishlar o'xshamas birdaniga. Katta ishlar sabr va oltin. Hissiyot tug'ilar cho'kkanday dengiz qa'riga. Har kun ertalab jiringlar, soat yana 6. Bir kun oldin qaytmas, vaqt yetar uchib. O'z yo'lingdan qaytma, to'g'ri yo'ldan qochib. Sevgini izlagan o'z ishingni qilib joyida. Kelajaging chiroyli, koshona xuddi boydek. Yashamagin nolib, kerak emas. Ko'rsatgin borin, ortig'ini emas. O'zingga ishon, boshqalardan buni kutma. Bevafo yor bo'lsa, kechib qo'lin tutma. Ba'zan suraman xayol, kayfiyatsiz xonada. Ikkilanma, to'g'ri yo'l, kontrast bor azaldan. O'zligingni yo'qotma, deyishardi ming martalab. O'zligini topmaganlar yashaydi kunlar sanab. Ertalab tur, ko'zni och, nonushta yo'q, ishga qoch. Hayot qiyin, tushunish kerak axir. Hayot ba'zan shirin, ba'zan taxir. Ertalab tur, ko'zni och, nonushta yo'q, ishga qoch. Hayot qiyin, tushunish kerak axir. Hayot ba'zan shirin, ba'zan taxir. Ey.